Salom hammaga, sizlar bilan Zuhriddin Gaming kanali do'stlar. Videomizni previyusida ko'rib turganlaringizdek, bugun sizlar bilan turistda kes yetamiz. Lednik tushirib ko'rishga harakat qilib ko'ramiz. Hozirgi vaqtda bizda umumiy hisobda turistda klassik kesimiz bor va e'tibor beradigan joy 21 ta materialimiz ham bor. Agarda lednik tushirib qo'yilsa, bu yerda full darajasiga olib chiqishga kuchimiz yetadi. Hozirda sizlar bilan lednik tushirib ko'rishga harakat qilib ko'ramiz. Videoni ko'p cho'zib o'tirmasdan, qani ketdik undan boshladik. Agarda kimgadir UC kerak bo'ladigan bo'lsa, bizning UC servisini tavsiya beraman, ishonchli va tezkor. Agarda kimgadir zaviyatul kerak bo'ladigan bo'lsa, u ham Telegram kanalimizda bemalol o'tirib narxlar bilan tanishing va admin lichkasiga yozsangiz, kelishilgan narxlarda qilib beramiz. Qani ketdik unda. Hozir birinchi taktikalarni boshlaymiz bu yerda. Qani birinchi 10 talik. Birinchi 10 talikda nima berar ekan? Lekin bu akkauntim juda ham omadli, 10-ga 30 metrlar ham tushgan. Birinchi boshiga minifический serebrolar juda ham yaxshi. Va endilikda 10 talik emas, bittalik ochamiz. Proxni. Keraksiz narsa bu ham serebro. Endi iziga 10 talikni ochamiz. Yaxshi sumka. Bu sumkamiz yo'q ekan. Yana 10 talikni. Yo'q, bu yerda shapkachi berdi. Shapkachamiz yo'q edi. Bittalikni davom ettiramiz. Yana bittalik. Agarda lednik tushsa, fullga olib chiqamiz. Akkauntimizga faqatgina lednik kam bo'lyapti. 363 ta kesimiz qolibdi. Bitta 10 taligini bosamiz. Serbro. Yaxshi. Legendar narsalar berishni boshladi. Planga yuborib qo'yamiz. Yana 10 taligini 10 talik olsak, anchagina yaxshi bo'lyapti bu yerda. 10 talikni yana qo'shma kelarkan, legendar bilan bagi berdi va mythic serverlar bagimiz ikkita bo'lib ketdi bu yerda. Endi esa bittalik bilan proxni bosamiz. Onu açarız. 1, 2, 3, 5, 6, 7, 8, 9 kaska. Yaxshi. Kaskamiz juda ham ajoyib. Juda ham qiziqarli ekan. Va 10-si 333 ta kesimiz qolgan ekan. Endi esa lednikni full qilib taktikalarni ishga solamiz, vektor taktikalarni qilamiz. Hozir bittada lednik tushirishga harakat qilaman men ham. 10 talik. Karyak bu karyadan yo'q ekan. Mythic server juda ham ko'p server o'xshaydi bu yerda. 10 talik. Xo'sh. Serebro. Bunaqa shapka hammada ham bor shu shapkadan nima ko'p. Yana taktika sotishni hisob ko'ramiz bu yerda. Mythiclardan bersin, mythic. PUBG. 10 talik. 310 ta kesimiz qolgan ekan. 10 talik endi esa lednik beradi. Shapkadan va serbro mythic. Shunda PUBG bizdan aldayapti, lednik bermasdan. Agar lednik tushira olmasa, turistda kesimdan shuncha yiqqan vaqtimiz, umrimiz. Siz
Meni o'zimning akkauntimda ham lednik yo'q, sizlarda bormi yo'qmi kommentariyga yozib ketish esdan chiqmasin. Ko'pchilikda 10-leveldaligida tushib bo'lgan lednik, 10-leveldaligida. Dashi lednik nimaligini bilmaydigan bolalar bor hali. Yana 10 talik 300 ta. 300 ta qoldi kesiniz. Lednikdan esa hali darak yo'q. Server avtobus nima kerak? Taktikani o'zgartiramiz. Viktorga o'tkazamiz. Viktor ham ish bergan. Viktorga bunchasiga har doimda Viktorga qo'lida bo'lish kerak. Depo bo'lish kerak. Deponi ham topisham kerak tushib deponi qo'yamiz. Kaskani o'zgartiramiz. Buni davom etamiz. Lednik fuqromiz bo'ldi. 10 talik bosamiz. 290 ta qolibdi. Xo'sh, endi beradimikan? Viktor ish beradimi? Nefis Server ham kerak bo'ladi akkauntga. Yana 10 talikni bosamiz. 280 ta qoldi. Videomizda xato va kamchiliklar bo'ladigan bo'lsa oldindan uzr so'rab qo'yaman. Bu galgi open case'imiz birinchi open case bo'lyapti. Shuning uchun maksimal podдержка qilsa degan umiddaman. Mana bu yerda qaytadan yana Thompson orujasini qaytarib berdi. Akkauntimizda 2 ta bo'ldi endi. Yubormaymiz qilingan narsani. Taktikalashga solamiz va bittalikdan 5 ta ochamiz. Props. Yana lednik bir, PUBG lednik. Turistdagi lednik. Qancha vaqt ketgan, 1 yildan uzoq vaqt ketdi turistda kesilish uchun. Juda ham yo'q, biz lednik tushirishimiz kerak edi. Bu lednik tushirmasak hech qachon qaytib tushmaydi ekan. Yana 10 talikdan bosamiz bo'ldi. Xo'sh, kaska yana. Xo'sh, sumka. Yaxshi, yomon emas lekin qaytadan paxta bermadi. Bu sumkamda kaskamiz yo'q edi. Hammasi ledniklarni. Lekin bizga eng kerakli narsa bu lednik. Bizga lednik kerak. Hech narsa bermasang ham PUBG faqatgina lednikni bergan. Yana 10 talikni 10 talik ochganimizda e'tibor beradigan bo'lsalaringiz, ko'p legendar narsalarimiz tushyapti. Shuning uchun 10 talikdan davom ettiramiz yana. Hozirgi bu momentda propsni qo'yamiz. Xo'sh. Yo'q, hech narsa. Yana bittalik otamiz, bir donagina. Propus qo'yamiz. Propus talikdan davom ettiramiz. 246 ta kesimiz bor hali. Lednik tushirishga shansimiz bor. Faqatgina u PUBG lednigimizni bersa bizni juda ham zo'r bo'lardi. Afsuski bunaqangi shapkachalar beryapti va meshaytski serverlar har doimgidek bizga esa lednik kerak. Taktikani ishga solamiz, ustiga bosamiz. 60 ustiga olmoqchi bo'lamiz. Bunaqangi narsalar chiqaradi karta patta. Hozirga qaytamiz, aldaymiz PUBG'ga. Lednikni full qilamiz bu yerda. Ustiga bosamiz 5 marta va bu talikni bosamiz. 236 ta kesimiz bor hali. Shundan o'ntasi ketdi hozir. Xo'sh, endi beramikan lednik. Yo'q. Server. Maska hammada ham bor. Shu maskani sotib olganman, yoqmaydi menga. Kimga yoqmasa kommentariyga yozib ketsin.
Yana 10 taligini qo'yamiz. Xo'sh. Viktor tog'amiz aldayapti. Biz bilan hozir ustaxonaga kiramiz va Viktorni alishtiramiz. Viktor tog'a cho'ta ish bermadi bu yerda. Personajlarimiz oldinga qaytaramiz. Hozir bizda şu kiyimler ham juda ham chiroyli. Hech bo'lmasa shu kiyimlar tushishi kerak bizga. Hozirda faqatgina o'yinlarni nazarda tutyapmiz va o'yinlarni boshqarib kiyimizda 6 ta post bilan bittalik bosamiz. Xo'sh, qani bizga nima beradi? Letnik. Aynal letnik. Sumka. Yana yengillar narsalar. Hozir to'liq bizda 200 ta klassik keys qoldi. Lenin keladi bu partiyaga. Akkalarimiz ishlayapti, faqat leginlarni nazarda beryapti. Biz faqat leginlarni nazarda beryapti. Bundan bo'lamiz. Masalan, boshlangandan beri shu narsalar haqida bor edik, so'zlar bor. Shu narsalar ko'rsatib o'zimizga berib qo'ydik. Chunki bizning atrofda 80 yilga yaqin qoldi. Hali lenin. Endi bitta qo'yamiz. 5 ta bo'lsa. Hoş, ne derken? Mada bir dakika. Yedik. Hoş. Yemek şuraya bırakalım. İki vakit unuttum. Var kendisi. Biz ne gideceğiz sonra? Hoş yedik şurada mı? Hadi yedik bir sandı. Yedik yer. Bunun için sen tabii yaptın. Hoş. Tamam sen. Nima kerak sen? Tamam sen.
hastalik bilan nafasga yo'lga ketyapmiz. Indalgan. Ko'rsatamiz. Xato tushib ishlaydi. Va yana bundan qilamiz, shundan klassik kesimga qaytamiz. Xo'sh, endi ham biz bu garaj boshqa yerda xo'sh bo'lar ekan. O'sha azizlar narsalarni ko'rib keyin qaytgan o'yinda bor oldimdan sumka ham bor edi bular. Hammasi bor edi, o'sha arzonasi uchun katta ochib qo'ydik bu yerda va kesimga qaytamiz. Klassik kesimiz va lednik kerak bizga lednik fotolarni berdi. 4 5 turli bosamiz va undagi 80 ta kesim qolganda undagi ochib qo'yamiz. Endi beramiz ekan tabjin. Shag'anda qilma turist kesdi. Tabjin niyatlarda deb qancha vaqt ketgan. Shu server tabjin o'zi qancha qilsa bo'lmaydi. Lednik esa juda ham yaxshi bo'ladi. Lednik qansa lednik. Oxirida lekin lednik tushib bersam, oxirgi kesdim. Bittalik. Xo'sh. Lekin juda ham motivatsiya qiladi. Oxirgi kesda lednik tushsa, hech qaysi streamer oxirgi kesda tushib olgan lekin. Ikkidan kesib qoldi. Bittadan kesimiz qoldi. Oxirgi kesimiz. Oxirgi kesimiz. Oxirgi kesimizda lednik berib qo'ysam. Xo'sh. Afsuski do'stlar, lednik tushira olmadik. Turistda kesmani ham. Lekin lednik bizga juda ham zarur edi. Shuning uchun turistda kesyapmiz. Videomizda xato va kamchiliklar bo'ladigan bo'lsa, kommentariyaga yozib ketingizlar. Albatta, keyingi videolarimizda shu kamchiliklarni to'g'rilashga harakat qilaman. Sizlarning har bitta yozgan kommentariyalarni o'zim shaxsan o'qib chiqaman va javob qaytarishga harakat qilaman. Hammaga rahmat do'stlar, biz bilan bo'ling.